Assalomu alaykum, uy proyekti ishqibozlari va YouTube ishqibozlari. Bugun sizlarga 13-14 uy proyekti bilan tanishtirib o'tamiz. Qani unda videomiz boshladik. Bu uyimiz mana ko'rishingiz mumkin. Zabarlari ham qilingan. Ko'rishingiz mumkin 6lik oblsovkadan, ya'ni oq rashibga. Juda chiroyli tarzda terilgan. Mana ko'rishingiz mumkin aziz do'stlar. Uy proyekt ishqibozlari va YouTube ishqibozlari uchun udar proyektlarni chiqarishda davom etamiz. Aziz do'stlar. Yoqsa like, yoqmasa dislike. O'z fikringizni kommentariyada qoldirishlaringizni so'rayman. Biz unda videorolikda davom etamiz. Bu uyimiz mana ko'rishingiz mumkin, oldi fasad tarafi bu. Fasad tarafda ikkita katta deraza tashlangan va tepada fronton bo'lgan. Fronton bu prosta video uchun, u tepada yashash uchun sharoit yo'q. Prosta uyni video uchun fronton qilingan. Ana oldini ham ko'rishingiz mumkin. 40 kolonna ikkita ko'tarilgan, ikkita kolonna ko'tarilgan va tepaga pilus kolonna 1.5 metrlik kichkina fronton terilgan. Bu ham video uchun aziz do'stlar. Kichkina vestibyul mana koridori. Tarafimizda ko'rishingiz mumkin, bu taraf ham kattagina nafis bor. Aziz do'stlar, bu videoroliklar sizlarga yoqayotgan bo'lsa, do'stlaringizga podpiska qilinglar aziz do'stlar. Udar uy proyektlarini chiqarishda davom etamiz. Kimga qanday uy proyektlari yoqsa, shu kommentariyada yozib qoldirishingizni so'rayman va men sizlar uchun shunday proyektni qidirib, topib video qilishga harakat qilaman aziz do'stlar qo'ldan kelgancha. Mana bu aziz do'stlar bu videoroligimiz davom etmoqda. 6lik oblsovka, ya'ni fasad staranziga ham ko'rishingiz mumkin qandaydir nima vidlar berilgan. Vid va aralashtirilib terilgan. Har xil unday mestasida qora. Navistagimizga 3ta 40lik kolonna terilgan. Ko'rishingiz mumkin aziz do'stlar mana. Uyimiz tepaligi 3 metr ro'na aziz do'stlar. Radiga sanaydigan bo'lsak, 6lik oblsovka 40 grad bo'lyapti aziz do'stlar. Bog' bel rashibkamiz 7 santimetrlik shob, ko'rishingiz mumkin aziz do'stlar. 7 8 shu atrofda shovimiz. Mana ko'rishingiz mumkin qanday chiroyli tarzda nima qilingan. Ha, sizlarni orqa tarafidan tanishtiramiz. Bu videoroliklarimiz bizni qo'llab-quvvatlaydigan aziz jigarlarimiz uchun. Mana bu orqa tarafi aziz do'stlar. Orqa tarafida ikkita derazamiz bor ekan. 1.5 metrlik ikkita deraza bor. Ko'rishingiz mumkin aziz do'stlar. Aziz do'stlar, bir e'tibor bering, qanday chiroyli tarzda oblsovka nima qilingan. Tasvirlashga til ojiz aziz do'stlar, bunday kasb sifat bilan nima qilingan. Ugullar kak abishni standartni, ya'ni o'zimiz tilda aytganda shaxmat, bittaga bitta shaxmat deb ko'taraman, mana ko'rishingiz mumkin. Nadimiz aytib o'tgan bo'lsa 40 grad. Egasidan ma'lumot olishimizga ko'ra bu kolonnalari ko'pligi uchun, frontoni borligi uchun 19 poddan kichkina g'ishtdan ketgan ekan. 19 poddan kichkina g'ishtdan ketgan ekan aziz do'stlar. 13-14 proyektimiz. Bu tarafimizda kichkina vannani fortishkasi bor. Zaborlar ham udar tarzda qilingan. Mana ko'rishingiz mumkin qanday kachistada. Как положено. Связка uchun turbaga joy tashlangan. Mana ko'rishingiz mumkin.
varit qilingan u yoqqa. Ichkariga turib temir tashab. Mana chiqib turibdi hozirsa. Sizlar uchun uddar yupraklarni chiqarishda davom etamiz. Bizdan yiroqlashmang aziz do'stlar. Kommentariyada o'z fikringizni bildirib qolishingizni so'rayman. Kamchiliklar uchun oldindan uzr so'rayman aziz do'stlar. Mana qanday chiroyli tarzda tashlangan ko'rishingiz mumkin aziz yigirlar. Bu oldi fasad qismi. Yana qaytarib o'taman. Har xil videolarimizda do'stlar bir xilda ichki proyektlarni ko'rsatamiz. Xonalari qanday, nima qilingan. Bu uyimizni ichki proyektlarni ko'rsatmagan sababi xonalar qulangan ekan. Shu sababli aziz do'stlar ichki proyektlarni ko'rsata olmadik. Uchun ham uzr so'raymiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr. Biz bilan ham birga bo'ling. Biz siz bilan oxirigacha uy proyektdan chiqishda davom etamiz. Qani unda keyingi videolarga qadar xayr.